Bizdan to'yga to'yona aksiyasini qarshi oling. Mehmonxona, yotoqxona, kichikroq xonangiz va yo'laklar, oshxonangiz uchun bir to'plamli gilamlarni sizga taqdim etamiz. Eng asosiysi, bu gilamlar chegirmada bo'lsa, bunga nima deysiz? Birinchi to'plamimiz Turkiyadan va Erondan keltirilgan gilamlar to'plami hisoblanadi. 8 million foydasiga xarid qilasiz. Ushbu to'plamimiz mehmonxona, kichikroq xonangiz va yo'laklar bilan birgalikda 18 million 890 ming so'm bo'lar edi. Endilikda siz 11 million 884 ming so'mga xarid qilasiz. Mana shu narx ostida biz tekinga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bunisi esa O'zbekiston YEK brendiga tegishli taj kolleksiyasi. Ushbu kolleksiyamizni umumiy 8 million 888 mingga olasiz. Bu sizga 1 million foydasi bilan bo'lyapti, chunki bu gilamimiz eng sifatlisi va paxta tolasidan to'qilgan, yillar davomida sizga xizmat qiladi. Keyingisi esa Zenit kolleksiyasi. Ushbu kolleksiyamiz 8 million 980 ming bo'lib, umumiy 5 ta gilamni o'z ichiga oladi. Ular hammasi gilam statusida. Esingizdan chiqarmang. Keyingisi esa Eron gilami. Buni ko'ryapsizmi qanaqa? O'zi 800 dollar turar edi. Lekin biz nima qildik? Umumiy 8 million 126 ming so'mga beryapmiz. Bitta Eronni pulini to'laysizda, qo'shimchasiga shuncha to'plamni olib ketasiz. Bu kolleksiyasi meni eng sevimli kolleksiyam. Klassik uslubda Eron gilamlari bu 700 tarog'ida bo'lib, 10 million 200 ming, 12 million 757 ming dollar edi. Endi siz bemalol 950 dollarlarga olsangiz bo'ladi. Bu zo'r, to'g'rimi? Eng asosiysi, mana shu pullarni ichida biza yetkazib beramiz. Bu esingizdan chiqmasin. Доставка, ya'ni servis xizmatimiz esa mutlaq bepul.